Ne maçtan? A telefonu mu? Kaç sızdı? Ben bayağı koyuldum. Ya mazgi. Ay kafi Saydahan! Endi kanam şorbaylarni. Nega? Endi Anvar Salimov bizga rahbar emas. Ya bu yangilik bu. Nima? Nimaga? Anvar aka, nuqul bizga gap bermaganlar uchun, efirda gaplarimiz bo'lganlari uchun, keyin ortiqcha baqirib, xafa qilganlar uchun guruhimizdan chiqarib yubordim. Yangilik zo'r-ku. Voy, men masalan Anvar aka siz ishlamayman. Birinchidan eng yaxshi rahbar Anvar aka bilib qo'ying shuni. Yaxshi, agar shartimizga ko'nmasangiz, chorasini ko'rishimiz kerak bo'ladi. Men shu bildirmoqchimanki, arizam bilan. Ay, qaranglar, shoshmanglar, shoshmanglar. Bu yangilikni hali hazm qilishga ulgurganimizcha, ya'ni ulgurganimcha yo'q. Xo'p, deylik, mana Anvar aka chopildi. Uniga kim bo'ladi rahbar? Ha? Sizmi? Shaxsan men shu paytgacha ayol kishiga bo'ysunmaganman. Buysun miyim ben, aynısı sizge. Yok he. Karıla, kelin maştuğu gibi de oturayım, kresloge oturayım, oturayım, kresloge. Karin, karin, çıroleligini, karin. Oturayım, oturayım. Yok, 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 karıla. Sizge bu yaraşmadı. Uşu divange, oturayım, divange, kenro, kenro. Endi qo'ymaslashdi. Yok, divan, divan, sizge yaraşadı. Oturayım, oturayım, oturayım. Kanı, kanı, kanı. Anna. Yol kişige buysun masmış. Ha? Ha, hullas. Biz, biz. Va yana biz kelishib, endi bizni restoranimizga boshqa rahbar tayinladik. Voy, kim ekan? Bilasizmi kim? Kim, kim ekan? Hozir kutib olasiz. Hozir taklif qilaman. Iste'dodli ijodkor, xonanda, aktyor, pedagog Baxtiyor Musayevni. Baxtiyor aka, marhamat. Kel, kel, qo'ya, kel, kel, kel. Yangi xo'jayinni chiroyli qilib qarsanglar bilan kutib olinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jim, jim, jim. Ha? Ortiqcha mulozamat hech qo'yinglar, uylarda qilasizlar. Xo'pmi, siz eringizga mulozamat qilasiz, siz uylanganmisiz? Uylanganman. Bu xotiningizga mulozamat qilasiz. Siz turmush qurganmisiz? Albatta. Ikkita bolasi bor. Ikkita bolasi bormi? Bo'ldi. O'sha uchta bolangizga mulozamat qilasiz, xo'pmi? Menga unaqa g'alati ko'zlar bilan qaramanglar. Siz ko'rtirgansiz. Yo'q, gapirmang, ko'p gapirmang. Men shu yerdaligimda gapirmang. Ruxsat so'rang. Tushunarlimi? Bo'ldi. Musiqachilar tayyorsizlar-a hammanglar? Mana sozandalarimiz, qarang, tayyor deb o'tirishdi. Men ko'p gapirmang dedim-ku. Ay. Ha, ruxsat so'ranglar, ana lekin gapirasizlar orqaga. Orqaga, orqaga o't. Bo'ldi. Xo'sh. Xo'sh, servirovkani yangilash kerak bo'ladi. Bo'ldi, jim. Servirovkani yangilaymiz. Xo'sh. Xol meyvalar ham kerak bo'ladi. Bo'ladi. Eslab qoling yoki yozib oling. Mana shu ishlar bilan siz shug'ullanasiz. Qora choylar damlanganmi? Hozir men damlab kelaman. Ko'k choy, qora choy albatta bo'lsin. Xo'pmi, keladigan mehmonlar bittasi ko'k choy ichishi mumkin, bittasi qora choy, qahva ichishi mumkin. Masalan, men qahva ichaman. Siz qahva damlaysiz menga. Tushunarli-a? Men nazorat qilaman, tushundim. Men sizga nima dedim? Mendan ruxsat so'rab, ana undan keyin gapiring dedim-ku sizga. Bo'ldi, ko'p gapirmanglar. Xo'p. Endi gap bunday. Salomlashib oling. Salomlashishimiz kerak, biz jonli efirdamiz. Juda yaxshi bilaman. Qaniq turib oldi. Qachon boshlashimiz kerak? Qachon boshlashimiz kerak? Assalomu alaykum. Soat 21 da boshlashimiz kerak. Hozir 21 13 bo'lyapti. Mana turib oldik, salomlashamiz endi. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Ham majim. Salomlashish ham o'zimga bo'ldi, orqaga dedim-ku, orqaga, orqaga. Assalomu alaykum, hurmatli yoshlar oqshomi tungi shousini muxlislari. Bugun xizmatingizda men, Baxtiyor Musayev. Albatta qarsanglar, qarsanglar. Bo'ldi, bo'ldi, oshirib yubormanglar dedim-ku, bo'ldi, oshirib yubormanglar. Xo'sh. Men mana shu davrani bugun olib borar ekanman. Ana shu fursatdan foydalanib, men davramizga ana shu ko'rsatuvimizning loyiha boshi. Birinchi mehmon. Birinchi mehmonimiz. Qadrli san'atkorimiz. Rejissyor, aktyor, qo'shiqchi, raqqos. Qolaversa,
mana shu ko'rsatuvning aziz boshlovchisi, qadrli boshlovchisi Anvar Salimovni davramizga taklif qilamiz. Qarsay, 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 qarsay. Qarsay, hey. Qarsay. Hey. Anvarjon, sherukka jonim, salomatmisiz? O'tiring, va alaykum. Hay, hayda, o'tiring. Ha. Aeroportda mehmonlarni Xorazmdan kutib olishim kerak edi. Vaqt soat qarasam juda efirga taqal qolgan edi. Qaytib yugurib kelganman. Bu ko'rsatuvda o'zim mehmon bo'lib qoldim shekilli. Yo'q, Anvar aka, o'zicha men sizga aytay hozir hammasigacha hammasiga. Mana shu aybdor. Bu g'altiri aybdor. Birinchi bo'l meni kiyintirdi. Keyin meni unga fartuk taqib qo'ydi. O'zingizni Yengi rahbar saylab qo'ygan. Yo'q, yo'q, o'zicha Anvar aka haligi sizni chorshanba yoshlar oqshomini olib borishadi deb yaqqa o'tganingizni bildirishdi. Shuning uchun men endi restoranimiz rahbarsiz qoldi dedim. Baxtiyor aka taklif qilgandim. Bu haqda gap yo'q edi. Endi gap bunda, endi gap bunda. Bu haqda gap yo'q. Gap bunda, gap bunda. Eshitamiz, eshitamiz. Boya aytdim-ku, gapirganda jim turinglar dedim-ku. Anvar. Endi uka jonim, Xorazmdan kelgan mehmonlarni kutib oldingmi? Yo'q, hozir yo'lda. Samolyot endi qo'ndi, bu yoqqa kirib kelgunimcha. Bo'ldi bu bir 10 daqiqada yetib kelishsa kerak. Yetib kelishar endi. Kelishadi. Endi menga qara. Har bir kasbni, har bir o'sha o'zini ustasi olib borish kerak. To'g'ri? U har bir kasbda o'zini ustasi ishlash kerak. Albatta, to'g'rimi? O'sha doktor doktorligini qilish kerak, qo'shiqchi qo'shig'ini aytish kerak, qassob qassobligini, qassob qassobligini qilish kerak. Ofitsiant ofitsiantligini qilish kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Changlarni artib chiqing. Bo'ldi, bo'ldi. Tozalab boshqa qilib. Ana shuning uchun jon ukam mana shu ko'rsatuvni boshlovchiligini qo'ling ber. O'zing olib bor, o'zingga buyursin, xo'pmi? Menga ruxsat jon aka. Sizga ruxsat bo'ldi. Rahmat. Yo'q, yo'q, yo'q. Keling, keling, keling. Endi Baxtiyor aka, Baxtiyor. Kepsiz, kepsiz, quruq aytma endi. Baxtiyor. Voy, biz sizni nega taklif qildik? Zo'roqatlar bor. Agar bunaqa hazil qilishingizni men bilganimda, ochib aytaman. Bu hammasi hazil edi. Eng zo'r rahbarsiz. Bu hammasi hazil edi. Endi aytinglar, siz efirimiz, siz efirimiz xolosiz xonaga o'xshaydi. To'g'ri, to'g'ri. Siz dengizga o'xshaydi. Bir pas gapirmay turinglar, gapirsin, gapirsin o'zi. Tilda qoldilar ular. Gapir. Shuning uchun ham yaxshi ko'raman deb, endi gapiraman deganda choq ketib o'lishadi. O'z gaplaring sog'ol ketdi ma'nuri. Bular seni yaxshi ko'rishadi. Hurmatda. Men yaxshi ko'raman, sizdan yaxshi ko'raman. Bildingizmi? Yaxshi ko'raman. Bularni juda ham zo'r nima deydi? Nima bir harakatlar bilan zo'r narsaga o'rgatib qo'yibsiz. Jim! Jim! Ana. Ey, temur chiqib yetmagan yerda qalam bilan qoldi Alisher. Yashang, yashang. Shu yigit ko'p gapirar ekanda. Yo'q. Alishtirish kerak ekan. Yo'q, buni lavozimidan tushiraman. Baxtiyor aka, Baxtiyor aka. Biz sizni sog'indik, tomoshabinlar ham sog'inishgan va salomlashib oldinglarmi? Yo'q. Yo'qdi. Faqat Baxtiyor aka. Salomlashdik-ku. Ha, ha, ha. Salomlashdik. Birga uchib ketdi. Salomlasam. Salomlashing. Salomlashamiz. Assalomu alaykum qadirdonlar. Assalomu alaykum Yoshlar kanalini, Yoshlar oqshomi dasturini tomosha qilayotgan aziz muxlislarimiz. Salomatmisiz? Omonmisiz? Omon bo'linglar, oltin boshinglar omon bo'lsin. G'am ko'rmanglar. Mana shu ko'rsatuvni tomosha qilishdan hech qachon charchamanglar. Assalomu alaykum yoshlar telekanaliga hamroh bo'lgan azizlar. Labingizda tabassum yilib bizni ko'rsatuvimizni ko'rishni boshlagan bo'lsangiz, mana shu tabassum dasturimiz oxirigacha tursin. Ko'rib turibsizlar, bir safda chiroyli bo'lib turib oldik. Kayfiyat zo'r. Bu kayfiyat sizlarga ulashishni maqsad qilganmiz har doimgidek. Nasib qilsa dastur davomida ana shu niyatga albatta yetamiz. Mana hozir ko'rsatuv boshida samimiy va quvnoqlik bilan boshladik. Xudo xohlasa ko'rsatuvimizni oxirigacha biz bilan birga bo'ling va mana shu samimiylik sizni ham tark etmasin. Salomat bo'ling Yulduzxon. Ana endi azizlar Baxtiyor akamni bejiz taklif etmadik. Chunki Baxtiyor akamning ijodlari bilan Baxtiyor akam qayerda ekanlar, nima ish qilayotgan ekanlar, umuman ekran yuzidan ko'rinmay qoldilar, lekin oxirgi vaqtda seriallarni, kinolarni juda ham ko'p ko'ryapmiz. Ko'ramillar deb. Savol javoblarga javob berasiz Baxtiyorga. Ammo lekin zo'rg'a topding-ku meni Anvar. Ammo lekin Qandaryoda bizdagi qartalar ochilishi boshlandi. Ammo lekin Baxtiyor akamni bir ajoyib qo'shiqlari bor edi. Shu qo'shiq bilan bugungi dasturimizga ochib olsak, quloqini ochib bersiz, nima deysiz? Kel, kel, sevgilim. Shumi? Shu. Bo'ldi aytamiz. Marhamat Baxtiyor aka. Sahnamizda Baxtiyor musallam. O'tiraman.
senge güller teremen. Kim ki sevgilim canım biremen. Bağım ben senge güller teremen. Sevdim degenim her şeyi küremen. Seni içimden güler küremen. Sevdim degenim her şeyi küremen. Seni içimden güler küremen. Ertaya tülgen sevgin yokulup gitme sevgilim canım basattı. Kil kil sevgilim canım biremen. Bağımdan senge güller teremen. Kil kil sevgilim canım biremen. Bağımdan senge güller teremen. Sevdim degenim küremem. Seni içimden gülep yüremem. Sevdim degenim taşı küremem. Seni içimden gülep yüremem. Canım biremen, bağımdan senge güller teremen. Kim ki sevgilim, canım biremen. Bağımdan senge güller teremen. Sevdim degenim, yaşı küremen. Seni içmeyden güler yüremen. Sevdim degenim, yaşı küremen. Endi menga ruxsat a? Yo. Qayerga ruxsat? Nega ruxsat? Ketaman deb kuydirasizlar bor-ku. O'zi endi mana kayfiyatimiz ko'tarildi, ketmang. Ayol qo'shiqni ijro etib berasiz, ko'tara olasiz. Shu Baxtiyor aka divanga o'tirib olsangiz, shu bir savolim bor. Ancha yillardan beri shu savolni. Oram kursiga o'tiring, oram kursiga. Baxtiyor aka, ana shu yerga bizning qizlarimiz, bizning qizlarimiz siz uchun nima deydi bu? Judayam savollarni sara-sarasini tayinlab kelishgan. Yo, meni qiziqtirgan bitta savol bor edi. Aynan mana shu qo'shiq borasida. Shu birinchi qo'shiq yaralganmi yoki ob-havoga musiqa yaralganmi? Qaysi ob-havo musiqasidan olib qo'shiq qilganmisiz yoki aksincha bo'lganmi? Esingizda bormi? Ob-havo musiqasi aynan mana shu. To'g'ri, mana shu qo'shiq efir orqali uzatilganda juda ham xalqni ko'nglidan tez joy olgan. Juda ham mashhur bo'lib ketgan bu qo'shiq. Hozir mana shuncha yil o'tibdiki, hali-hali eslab ana shu qo'shiqni, ana shu klip olinish jarayonlari haqida, klip haqida, ana shu qo'shiqqa olingan klip haqida juda ko'p savollar bo'ladi. Oldin kuyi yaralganmi, yo'q qo'shig'i yaralganmi? Bizning paytimizda oldin she'r yozilardi. Ana shu she'rga kuy bastalanardi. Hozir
boshqacha bo'lib ketibdi hozir. Hozir tayyor kuy bo'larkan, ana o'sha kuyga qandaydir so'zlar yozilib, she'r qilib, keyin qo'shiq bo'larkan. Sizni anonsizni tayinlaganda fotosurat sessiyasi, fotosuratlaringizni so'raganimda, peshinda jo'natib yubordingiz, kechga borib darhol anonsizni qoyil qoldim. Nima deb yozdingiz o'sha eslatib? Qoyil qoldim dedim. Texnika shunaqa rivojlanib ketibdi dedim. Rasmni jo'natdim Anvarga. Anons yetib keldi. 5 daqiqadamikin, yanishmasam, 5 daqiqada menga anonsni jo'natdi. Shunday ko'rib, Anvar dedim. Texnika zamoni juda ham boshqacha bo'lib ketdi. Endi bizdan novoy zo'rda xamir bersiz, patriyasa beradilar bor-ku. Shang bersiz, xamir qor beradilar. Men ham novoylik qilganman. Yo'q. Ha, maktabda shundan gapiring. Maktabda o'qib yurgan. Maktabda o'qib, mana choyim bor. Maktabda o'qib yurgan paytlarimda 3 oylik ta'til bo'lardi-ku. Orada. 10 sinfni bitirgan payt, 9 sinfdan 10 sinfga o'tayotgan paytlarimizda mahallamizdagi Fazliddin degan mani qadrdon bir o'rtog'im bor. Shu bilan birgalikda bir qop un sotib olib, Fazliddinlarning uyida tandir bo'lardi. Ana o'sha tandirda o'sha xamirni qorib tuzlarini hammasini joy-joyida qilib, boshqa qilib non yopib, non ham sotganmiz. Hozir yoshlarga o'xshaydi. Zo'r motivatsiya bo'ldi. Hozirgi yoshlarga. Zo'r motivatsiya davom ettirmagansiz. Yo, yaxshi ham davom ettirmasiz. O'zingiz san'atimiz nima bo'lardi? Davom ettirmaganimizni ham sabablari bor. O'ziga yarasha maktab boshlanib qolgan, o'qishga borishimiz kerak bo'lgan. Ha, 10 sinfga o'sha o'tgan paytimiz maktabga borganmiz 1 sentyabrdan. Keyin u nollarni yopardik, aravaga solib eski shaharga bozorga olib ketayotganda o'sha non aravadan nuqul bilmadim nega unaqa men aravani olib tushib, meni sotadigan galim kelgan paytda aravani sudrab, tortib, itarib, ya'ni olib ketayotgan paytda shu albatta bozorga shu ozgina qolgan paytda shu adarlik ketardi. Butun ko'cha non bilan bitta bo'lmoqlar dumalab ketgan, yoyilib ketardi. Aravani tashlab nonlarni tekishga tushib ketardim. U paytda hozirga o'xshab mashinalar unaqa ko'p emas edi. Ulgurardi. Kamroq edi. Yo'q. O'sha shoferlar baraka topsin. To'xtab tushib menga nonlarimni terish berishardi. Qoq suqib qoqib suqib yana latogimga taxlab berishardi aravamgada. Ukajonim bozoringni bersin deyishardi. Ishonasizlarmi yo'qmi? Nonni shunaqa endi irim yo'q narsa-yu, lekin shunaqa bir joyi bor ekan. Shu nonni savdosida yana bilmadim, novoylar hozir eshitib turgan bo'lsa balki ma'qullashar, yana bilmadim. Men sotganda shunaqa bo'lardi doim. Non to'kilib ketsa, ana o'sha nonni bozor chaqqan bo'lardi. Barakali bo'lib ketardi. Shunday olib borardim, bir pasta talab olib qo'yishar. Zaminni changlari bilan. Lekin mana nasibasi sotgan mag'arasini shahar ko'chalaridan chiqqan non deb. Bir narsa aytmoqchi edim, mana hozirgi yoshlarga juda katta motivatsiya bo'ldi, chunki kanikulku hozir jiyanlarimga ham aytishim kerak. Ozgina qoldi lekin tamom bo'lishiga. Urushmaydi endi non yopishga. Telefondan bosh ko'tarishmaydi hozirgi yoshlar. Ha, telefon uyni urushmasin. Non yopsin, qatildi, mana mehnat qilish kerak. Mana non yopa turib o'sha ijodga, san'atga bo'lgan mehr uyg'ongan, to'g'rimi? Kelsin, kelib deb xamir qorgansiz. Maktabda o'qib yurgan paytimizni o'zida u odam Alloh tomonidan beriladi bu san'at, san'at ham. O'zidan o'zi san'atkor bo'lib qolmaydi hech kim. Men u bizni teatr va rassomlik san'ati institutimizni mana biz 4 yil o'qiganmiz. U 8 yil o'qiydimi, 12 yil o'qiydimi, 16 yil o'qiydimi, 20 yil o'qiydimi? Agar Allohdan berilmagan bo'lsa, u san'atkor bo'la olmaydi. To'g'ri. Nima qilib yuribman men? Birovni joyini egallar. Nima qilib anu bolalar kubikka ustida sakrab yuribdi? Gapirma. Kursdoshlarim bo'lardi. Birinchi kursda xuddi shunaqa ishlar bo'lardi. Bizni ustozlarimiz aytishardiki, mayli san'atkor bo'lmasin, lekin shu 16 nafar madaniyatli inson yetib chiqadi deyshar. Lekin bizda qanaqa bo'lgan? Kinofilm bor, 10 neger bolasi degani. Kursda 25 talaba kirganmiz, 10 neger bolasi bo'lib qoldi. Oxiri 5 kursdosh bilan 5 nafar kursdosh bilan institut bitkazganmiz. 5 nafar. O'shandan bittasi kaminaga kamtari o'zim soham bo'yicha ketgan. Sizlar yana ko'pchilik bo'lgan ekansizlar, biz 4 nafar kirganmiz, 2 nafar. Ana shuni chatoq. Qarang mana, hozir aytib turibsan. Nechta deding? 25. Birinchi kursda 25 talaba bo'lib turib, bitirish paytida qancha deding? 5 talaba bitirib chiqsa, bu yana eng qizig'i, yana o'zim starosta bo'lganman.
Özüm özüm endi qattiq reklama qo'yaman-da, o'zim o'zim. Endi umuman olganda 5 kishi bilan 5 kishi bilan 5 kishi bilan 5 kishi bilan butun kursni tortib yurish juda ham qiyin bo'lgan. Kim kim 5 kishi? Bittasi sen. Men yana bo'ldi esdan chiqib qoldi. Qolgan 4 ta, yo'q, qolgan 4 ta jalla bizdan keyin kursda o'qigan, qolgan 4 tasi yodimda yo'q, lekin to'g'risini aytaman. Bejiz, bejiz reklamani aytmayapmiz, yana bir kichik, kichik e'lonimni aytib qo'yamiz, e'lonimizni aytib qo'yamiz. Televizoringizni shu yuz bilan qaraganda 10 tarafida bizning Telegram bot kanalimiz, yoshlar oqshomi bot kanali ko'rinib turadi. Agar savollarni yo'llamoqchi bo'lsangiz, Baxtiyor akamga bemalol shu yoshlar oqshomi Telegram bot kanalimizga bemalol yo'llashinglar mumkin. Baxtiyor aka, bizni O'rta Osiyo hududida O'rta Osiyoda muxlislarimiz juda ham ko'p ekan. O'rta Osiyoda. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston. Mana shu bizni yoshlar oqshomi Telegram bot kanalimizga juda ham muxlislardan ko'plab savollar kelishadi, keladi. Vaqt vaqti bilan sizga shu savollarni aytib turamiz. Shu savollarga javob berib tursangiz ham yaxshi bo'ladi. Hozir eng qizig'ini bir narsani aytaman. Yoshlar telekanalida reklama, bizdan uzoqlashmang. Ha, shuni tomosha qilaylik. Reklamadan so'ng ajoyib mehmonlarimizni o'zim kutib olaman. Bizda reklama. Baxtiyor aka. Yaxshi o'qandaysiz, yaxshimi? Og'a. Og'am, og'a. Yetib keldingizmi? Yetib keldim. Bir qultum choy, ey. Qo'llariga choy bering, mana shu siningizni gapirmay tursinlar. Kampit bering, shimib tursinlar. Baxtiyor aka, boymasligi nima va'da berdim aka. Nima va'dani bergan edim, ustoz, eting. Qayerdan kelyaptim dedim. Shoshayapman. Aeroportdan kelyapman deding. Xorazmdan mehmonlar kelish kerak deding. To'g'ri. Hozir mana shu kiyimlaringga qarab turib men bir narsani tushundim. Xorazmdan mehmonlar kelishmagan. Demak, qo'shig'ini o'zing xorazmcha o'zing aytasan, bolalar chalib berishadi. To'g'ri, to'g'ri. Yo'q, bolangizga aytib berasiz. Chalib turinglar. Mazdi. Yo'q, yo'q, Baxtiyor aka. Yo'shalloy. Hammas joyini aytib bering. Yo'q, Baxtiyor aka, aytib turing, o'ynab ketib qolaman men hozir. Eshik ichilasam raqsga tushadigan holatga kelib qolganman. Mehmonlarimiz kelishdi. Kelishdimi? Voy, mehmonlar kelishdi. Hozir to'g'ri aeroportdan mashinaga o'tirib, studiyaga ham kirib kelishdi. Voy, kutib olinglar, siz bemalol o'tiravering Baxtiyor aka, men o'zim kutib olaman. Men o'zim kutib olaman. Kelinglar. Dilmurod Otajonov hamda Mehribonu Sembetova kelasizlar. Chog'ona qo'ymaysiz. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Dilmurod Mehribon. Yaxshimisizlar? Jonlimisizlar? Rasa jonli qildinglar. Samolyotingizlar birozgina kechga qoluvdi. Butun hamyon qaroq terga berib, hattoki ko'rsatuvni mansizdan boshlab qo'yib, voy, boshlovchini muallifligini ham birovga berib yuboradi. Samolyot jonli uchmabdi-da. Ularni kiyimlarini ham oldingiz, kiyimlarini qaytarib bering. Mani ochig'ini aytsam, bu kiyimni to'g'risini aytsam, men havas qilardim Xorazm kiyimlarini bir kiyib yurishlarini. Yarashdi lekin, cho'g'irmalarini, to'llarini. Endi ochig'ini aytaman, belvo to'g'ri kelmagani bois men belvog'ini taqa olmadim. Endi bu kiyimni kiygandan keyin bir raqsga tushish kerak-da Xorazmcha, to'g'rimi? Bitta o'ynatamiz-da. Bitta o'ynataylik. Nima deysizlar tomoshabinlar? O'ynatamizmi ana? O'ynatamiz. O'ynash, o'ynashlamasin. Bu o'ynasin. Baxtiyor aka, mani shogirdim bor. Shogirdim mana shu chap qanotimda turibdi. Yildiz siz aytyaptingiz. Yo'q, yo'q, xayrli, siz qani kelingchi. Bu to'n bor-ku. To'n shogirdimdan o'tarkanda. Mani shogirdimga nasib degan edi-da. Ya o'zi xayrullarning to'ni edi deb qo'ya qo. Maro bo'lsin, maro bo'lsin. Har bir narsa o'z egasini topgan yaxshi. Xorazmlikka o'xshab qoldingiz, jallimi? Jalli, dim sog'liqmi? Farahatchilikmi? Go'zal. Farahatchilikmi? To'g'ri aytdim. Dim chiroyli. Endi yoshulli, yoshulli salomlashib olsin. Kechaqtilikdan kechaqtilik. Yo'q, mayli.
Ben bir nesne etmakçı idim. Ben hakiki rakkas ukemiz ben şey git böyledi. Aa koramız, koramız. Koramız. Brunul. Muhlisleriz bilen, tomaşabiller bilen salamlaş kuruş bales. Avvalambor assalomu alaykum. Bizni ko'rib turgan aziz muxlislar, vatandoshlar, barchaga xush kelibsiz deb qolamiz. Assalomu alaykum. Yoshlar oqshomini, tungi yog'dusini eng chiroyli intiqib kutib turgan aziz muxlislari. Aynan Mehribonu Dilmurodni ashaddiy muxlislariga Xorazmchasiga assalomu alaykumlar kechyaptilar. Assalomu alaykum. Jalmisizlar. Sağ olinglar. Zo'r bo'ladi hammasi degan. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Xo'sh, mehmonlarimizni endi Baxtiyor aka yoningizga taklif qilsam, hab bo'lmaysizmi? O'tinglar. Marhamat. Keling, mehmonlarimiz tomonga o'tasiz. Manaqa toping. Dilmurod, siz ham o'tib olasiz. Men hali mehmonlardan oldin bir chiroyli qo'shiq eshitib, keng o'tqilsak bo'lmasmidi? Unaqadachi? To'g'ri keladim. Aka, unaqada Dilmurod'dan bir shoh tarona, Xorazmcha yo'nalishdagi taronani tinglab qolsu. Raqqosdan. Ya, raqqosdan mayli, bu yerda adashmasam raqqosa singlimiz ham tashrif buyurganlar. Pari paykallar ham shu yerda ekan. Toshkent zebolari raqs dastasi. Bu gap biz menga yoqdi. Raqs. Mana shu joy zo'r bo'ldi. Sizlar ham tashrif buyurishga xayrli joy. Endi men kim bo'lasiz? Xayrli. Toshkent zebolari raqs dastasining raqqosi. Xayrli Bekmatov. Hayırlı Begmat. Bırak kosaları. Sağ olun, bereke topin. Sizi raksı çüzü görü hemen zavgılarım raksı çüzü oldu. Bana bu orkış karsakiler sizi azizlege, aziz mehvallarımız gibi. Dilmurod can. Vay bereke topin. Eğer... Kana Dilmurod. Eğer bu... Ut var es. Dilmurod, eğer bu koşuğuz yine bir bir yarım dakika devam etken de var mı? 100% hamma ertalab tura olmas edi. Mana shu operatorlarimiz ham shuni chiqib ketishyapti. Voy voy voy, hamma rahmat. Anaqadir. Anvar aka. Ha. Shu kameraga qara, biroz gapirib qo'ysam maylimi? Biroz gapirsam. Charchadingizmi, xayrlilar? Yo'q, yo'q. Onasi mendan rozi bo'l. Men atilab qilganim yo'q. Mash Anvar aka keltirdilar. Voy, yo'q, xotinidan qo'rqar ekandim-e. Qaynonam hurmati bor. Qaynotam hurmati bor. Sezdim. Ustakasi bor. Sezdim. Hammasini sezdim. Davraga chiq. Manaqa o'ynading-ku. Yo, yo. Devor, devor shu deyimmi? Nima qilding? Yo, yo. Ey, dadam suvoqchi o'zi, kafilchi. Ha, ha, ha. Ana bilindi, bilindi. Bilindi. Qonda bor. Men bejiz bunga to'n bilan cho'g'irmani bejiz kiydiraman. Ya, bejiz emas ekan. O'xshatdingiz akajon. Rahmat. Rahmat. Ko'rsatuvi bularni bahosi mana o'xshatdingiz dedilar. Ha, Xorazmmi bahosi. Bularni bahosi haq baho. Rahmat. Bugun meni kunim ekan-a, lekin bugun sizning kuningiz. Oyligingizni ham oshirib yoraman. O'tiras, kiyimni yechmaysiz, oxirgacha kiyimda bo'lasiz. Bugun seni kuningiz. Voy, xayrola, bugun sizning kuningiz. Ya, bugun tayyor konditsioner qilib berdingiz menga. Bitta tela bo'lsa, muzlikkina yuraman. Yashang, yashang, yashang. Voy, men orzu qilgan kiyim, libos sizning ustingizda turibdi, baraka topgur. Siz orzuingizning bir qismi ekanligidan xursandman, lekin nomiga men javob bera olmayman, ya'ni Xorazmcha qo'shiq bo'ladigan bo'lsa. Bo'ladi. Faqat harakatni biroz sekinlashtirib o'yinglar. Bugun faqat Xorazmcha qo'shiqlar bo'ladi, shuning uchun tayyor turaver. Ova, yaxshi. Bitta tella ol. Ova, yaxshi. Bitta tella ol. Yaxshi. To'g'ri aytdimmi? Xo'sh, xush ko'rdik azizlar. Voy, mana mehmonlarimiz bilan yaqindan tanishaylik endi. Dilmurod Tojonov, Mehribon. Xorazmda ob-havola qalay? Yaxshimi? Biz o'shani hozir so'ramoqchi edim, hozir siz aytib, men hozir qorinlari to'qroq ekan. Sizga telim o'sib bo'laman oldinglarda hozir. Qorinlar to'qroq ekan mana. Ha, shunaqa, shunaqa. Davom etavering. Sayda, savolingizga qayting. Yaqindan tanishaylik deyapman, Dilmurod Otajonov, Mehribon bilan. Dilmurod. Unvonga ega bo'lgan ajoyib Xorazm bulbullaridan ham adashmagan bo'lsam. Mehribon ham xuddi shunday. Endi Baxtiyor akam bilan qanday tanish bo'lsam, Mehribon singlim bilan ham xuddi shunday. Kamida bir yolg'on bo'lmasa 25 yillik qadrdonmiz. Qadrdon, qadrdon. Qadrdonmiz. Qadrdon Baxtiyor akam bilan endi Anvar bolaligidan bilaman. Dinozavrlar paytidan bilaman. Hamma sizni taniydi, Anvar aka. Qo'yli, juda mashhur insonsiz. Iltimos, yulduz bo'lmang. Yulduz bo'lmang. Oy bo'la qolayman. Oy bo'ling, oy bo'ling. Xo'sh. Dilmurod, sizga ham savollarimiz juda ham ko'p edi. Ochig'ini aytsam, ustozingiz Og'abek Sobirov ligidan xabardor topib, juda ham xursand bo'ldim. Rahmat. Ustozlar sog' bo'lsinlar, ilohim. Anvar Sobirovni biz necha bora ko'rsatuvimizga taklif qilgan bo'lsak,
Açığını etmen ülkeleri Anvar Sobir hiç vaktimiz doğru kelmaydi değil mi Baxtiyor aka? Sanatkorlar, ijodkorlar bilan gaplashish, vaqtni taqsimlash juda ham qiyin masala de, qiyin masala juda ham. Ayniqsa xonandalar, mayli aktyorlarni sal biroz anaqasi osonroq topishimiz osonroq, lekin xonandalarni, el suygan sanatkorlarni ayniqsa kechki paytga yana. Yana kechki paytga. Ayniqsa Xorazm yo'nalishidagi xonanda sozandalarimiz ham minbar uzi sizlar tomonga tosh otayotganim yo'q lekin. Xonandalarimizni, sozandalarimizni biz siz bilan biroz mushkulroq bo'ladi. Vaqt topganingizlarga katta rahmat. Mehribon sizga ham katta rahmat. Sizlarga rahmat taklif uchun. Ijodingiz haqida ikki og'iz ma'lumot bersangiz. Men O'zbekiston Davlat Filarmoniyasi Lazgi Ashil Varaqs ansambli xonandasiman, yoki xonandasi. Hozirda mana 2015-yil bu ansamblimiz qayta tiklangan. Şu ansamblda bir qancha xonandalar, raqqos-raqqosalar bilan birgalikda, ustozlarimiz bilan birgalikda ijod qilib kelyapmiz. Bir qancha davlat tadbirlarida, bayramlarda, elimiz to'y hashamlarida xizmatdamiz. Baraka toping. Hozir bir gapni aytdingiz. Men ham savol bersam bo'laveradi-da. Chunki bugun siz mehmonsiz. Bugun siz meni o'rnimga. Bo'ldi, jim. Hozir 2015-yilda qayta tiklangan dediniz. Nega qayta tiklangan? Chunki 2007-yildan keyin faoliyat ozgina to'xtab qolgan filarmoniyada Lazgi ansamblimiz, undan keyin 2015-yil yana qayta tiklangan ansambl. Tushunarli. O'zi umuman olganda Xorazmda tug'ilgan har bir inson san'atkor desak adashmaymiz, to'g'rimi? Shunaqa. Qalbida bir o'ti bor inson. Kechirasiz, bitta narsa hozir kelib qoldi, aytay, maylimi? Men Tohir Saidov, men Abdurayim aka Abduvahobov, Alloh rahmat qilsin, Xorazmga gastrolga bordik. Da ana shu yerda konsert dasturlarini o'tkazdik, hammasi joyida bo'ldi. Bir otaxon, yoshlari ulug' otaxon, soqollari bunday oppoq, nur yog'ilib turibdi yuzlaridan. Konsertlaring tugaganidan keyin menikida mehmon bo'lasanlar dedilar. Xo'p bo'ladi dedik. Tugatganimizdan keyin uylariga bordik. Bir xonaga, katta bir xonaga joy qilib qo'yibdilar. Bizni mehmon sifatida to'rga chiqarib o'tkazib qo'yishdi. Abdurayim akam, men, Tohirjon, mana o'tirib biz uchalamiz eshikdan o'sha xonaga birin-ketin mezbonlar deyman-da endi, xorazmliklar. O'sha aka-ukalar kirib kelishyapti. Sekin kirib kelib bizni qatorimizdan o'tirishdi, bu tomonimizdan o'tirib, umuman olib aytganda o'sha xona to'ldi. O'sha xona ana to'ldi va oxirida kirgan 3ta odam bittasi qo'lida tor bilan, ikkinchisi doira bilan, uchinchisi akordeon bilan kirib keldi. Ha, demak, bular san'atkor ekan degan fikr o'tdi o'z-o'zidan. Demak, bular san'atkor ekan, hozir qo'shiq aytishadi dedik, deb o'yladik. O'tirish, endi Tohir biladi buni. Xorazmlilar. Ha, o'zi Xorazmdan, u juda yaxshi biladi. Men va Abdurayim akam shunaqa fikrga keldik, o'tirishdi. Shu bilan haligi otaxon salomlashdilar, boshqa qildilar, noz-ne'matlardan olinglar deyishdi, boshqa qildik. Endi dedilar, bitta-bitta har bittamizni san'atimizdan bahramand bo'lamiz. Qani boshla dedilar. Haligi birinchi kirgan 3ta odam qo'shiqni boshlashdi. Tag'in bir kichkina qo'shiqlar emas, hammasi bir maqomlar, ana shunaqa katta suvoralar, katta qo'shiqlar aytilyapti. Aytib bo'lishdi, torishni yonlarga berishdi. Yonidagi odam oldi, qo'shiqni ijro etdi, yonidagiga berdi. Shunday qilib bizga yetib keldi. Endi Tohir so'z ustasi, qo'shiq aytmaydi, hamma biladi. Shuning uchun Tohir Abdurayim akamga o'tkazib yubordi. Abdurayim akam ham torni ko'rdilar, Alloh rahmat qilsin, u yoq-yog'iga qaradi, zo'r tor ekandilar. Ana shu torda dedilar, ha, ko'plab bir qo'shiqlar ijro etish, boshqa qilish nasib qilsin hammalarga, torni menga berdilar. Men ham oldim, maktab yonimda uyga ber, ayt qo'shiq deyishdi. Endi u paytda qo'shiqlar aytdim. Yaxshi qabul qilishdi, yonimdagi. Qisqasi umuman hamma qo'shiq aytdi. Shunda bir savol tug'ildi menda. Xo'p, 3ta kirib kelgan odam men san'atkor deb bildim, qo'shig'ini aytishdi, juda ham bir chiroyli ijro bo'ldi. Yonidagi odam ham san'atkor, siz san'atkormisiz desam, men o'qituvchiman dedilar.
qo'shiq aytasmi? Ha, qo'shiq. Qanaqa musiqadan dars berasmi? Yo'q, maktabda haligi ma'lum bir fanlardan dars berar ekanlar. Yonlardagi odam men haydovchiman. Uni yonidagisi men o'sha vrachman. Uni yonidagisi yana bir boshqa bir kasb egalari. Qarang-da qiziq joyini. Lekin ijroni qarang. Lekin ana shu insonlarning har birlari qo'shiqni shunaqa chiroyli ijro etishdiki, ta'rifga so'z yo'q. Ana hozir sizning gapingizdan kelib chiqib aytayapman-da. Xorazm xalqi ana shunaqa ijodkor xalq ekan. Ana shunday san'at ahli yig'ilgan xalq ekan. Mana bugun shunday. Shu majlisga yig'ilishimizdan maqsad ham bugungi Xorazm yo'nalishidagi qo'shiqchilarni biz taklif etib, sahnamizga Mehribonu sinimizni mana shu Xorazm yo'nalishidagi qo'shiqlarni tinglashga taklif etsak. Marhamat. Yana sen. Qaysi qo'shiq, qaysi qo'shiq? Mehribon. Bola chaqa? Ha. Bola chaqa deysiz. Voy, men haqimda ekan-da. Bola chaqa haqida. Bo'ldi. Mana sen. Bola chaqa. Bola chaqa bo'lsa bola chaqa de, bola chaqalar to'g'risida. Bola chaqali, bola chaqali. Marhamat qilasiz. Va chaqa topish. Bola va tirikchilik haqida ekan-da qo'shiq. Marhamat qilasiz. Marhamat qilasiz. Rahmat.
Siz yanınızda turuverdi merhamet. Lekin haqiqatda tirikchilik qo'shiq bo'pti. Yulduz aytdi. Nima dedingiz? Xayrullaga mos qo'shiq bo'pti. Nimaga? Sizga mos qo'shiq deyman, mana bola chaqangizni unutmang deyaptilar. Rahmat, rahmat. Yo'q, yo'q, unutmaydilar. Mana Yulduzxon bir narsani ta'kidlab qo'yishim kerak. Bugun ochiq aytaman, Baxtiyor aka. Ha. Bugun xayrlanish kuni. Tug'ilgan kunimi bugun? Yo'q, tug'ilgan kun emas. Ertalabdan kechgacha Bolajon telekanalida xos dasturni tayyorlab chiqdingiz hozir. Assalom Bolajon. Aynen, Assalom Bolajon dasturini ertalab 9:00 da studiyaga kirib, soat 7:00 da chiqib keldi. To'g'ri efirga keldi. Endi shu energiyasi charchagani chiqarsin deb bosh kiydirib qo'ydilar-da boshingga. Shunaqa, shunaqa. Bolajonlar bilan ishlash qiyin. Shuning uchun mana shu qo'shiqni mehribon sinimiz xayrli ukamizga atab kayfiyatini ko'tardi. Men iltimos qildim, bugungi ko'rsatuvda xayrlo mana shu libosni bugun yechmaysiz. Mayli, menga qarang, bitta hostelmi yoki bitta alohida kvartiraz biz gaplashib bering. Bugun aniq uyga bormaymanda. Ko'ribsiz, bu ikkinchisi bo'ldi, ikkinchisi ham yomon bo'ldi. Keling, eshitib turibdi. O'shani aytmanda, bu aniq uyga bormayman bugun. Borsa eshik yopib, o'g'lim bilan boraman, Tursunboy o'g'lim bilan boraman. Bo'ldi, bo'ldi, o'g'il ota bolaga joy ko'p, hovlimda joy ko'p. Ishtabdami? Ona boladami? O'sha edi. Masalan, aytasini ham et endi. O'sha ko'kchada, ko'kcha tomon dedingiz. Endi chalg'i deyilmi, ko'kcha nima suv bo'lmaydi. Borvarsan-da, qo'z borvar, uyimizga kirib. Kelinizning 3 takasi bor. Bittadan tepkanda hamchi patir qilib qo'yadi. Oyoq ham 46 dur. 46. Hazil hazil o'rtoqlar, biz oilamizda tushungani uchun, keldingiz bilgani uchun, shuna xarakter borligi uchun chidab yashab kelganiga 13 yil bo'ladi bu. Baraka topsin. Baraka topsin. Baraka, men ko'rdingizmi? Har bir gapni oxirida o'zlar suvab o'tib ketadilar. Aytdimmi, suvoqchini o'g'laman deb. Yashang. Bekorga emas. Libosni yechmaysiz. Iltimos, tomoshabinlar, tomoshabinlardan men hozir iltimos oldim, chunki Xayrli akamlarga juda ham libos yarashibdi deb bizni o'sha yoshlar oqshomi Telegram kanalimizga iltimoslar keldi. Chunki bizda mo'yla yo'qmi? Yo'q. Bitta mo'yla qo'ysam, bizning ayvonga o'shinda o'tib ketardim hozir. Biz ham qolma. Lekin ular o'zini haliga nimasi, achaga bor o'zlarini. Qarang akam. Mana shu image bor-ku. Mana rostdan, mana, a? Yarashdi. Bu yarashdi. Yarashdi. Mana shunichi. Kiyib yur jon ekan. Endi yana imijga bir narsa qo'shish kerak, bilasizmi? Baxtiyor aka. Xorazmlik akalarimizda bo'lardi, mo'yloqligi ingichka mo'yloq bo'lardi. Instagram yurishardi, mo'yloq qo'yishganda endi biz salani taqma mo'yloqni o'rgangan. Demak, xo'p, men labini tepasidan shunday ingichka qilib qo'ysinmi? Siz keling, bor edi. Yo'q, marker yo'q. Yo'q, yo'q. Qara, undacha ismimchi Xayrullani o'rnagan Otajon deylik. Ha, Otajon bo'lsin. Otajon Bekmatov. Ha, mana. Yaxshi. Yaxshi-ku. Yaxshi. Otajon, yaxshi-da. Otajon Bekmatov. Men bugun jimman. Men Baxtiyorga ahamiyat berayotgan bo'lsam, men ko'p gapirmayman. Yo'q, boydan bir deganlarda ko'rsatuv boshlangandan bir umuman hali gapirganing yo'q. Gapirmayman deganlarga ishonmayman. Gapirmayman deganlar 5 daqiqagacha. Saydaxon, men sizni oldiga o'tib nima deb keldim? Bugun kimni kuni dedim? Xayrlarni kuni dedingiz. Xayrlarni dedim. Yashang, xayrli bugun sizni kuningiz. Siz menga ashnamisiz, ayqoshlamisiz, telefonni qilinglar. Yo'q, shu o'zi kiyimni tarixini bilasizmi deb so'ramoqchi edim Anvar aka. Anvar aka ko'tarib keldilar shu cho'g'irmalarni. Nima uchun shu cho'g'irma kiyishgan? Endi Turg'on kelib yaqqa. Gap bor. Endi bu cho'g'irma o'zi ochiq aytganda qishki. Yo, mana hozir shuni aytmoqchi bo'lib turibdilar. Qishki, qishki yozgi. Yo'q. Yozda kiyilmaydi bu. Yo'q, yo'q, yozda. Bitta tellar muzdek bo'lgan. Ha, ana, ana. Tayyor ham kiyiladimi? Konditsioner. Endi Yulduzxon. Qarang, bitta gapda mana. Fartukni endi taqib oldi hozir. Hozir choy damlab kelish uchun taqib oldim hozir. Voy baraka toping. Choy damlab olib keldi, kiyimga sachrashi mumkin. To'xtama, ichib oling. Lekin Anvar aka, bir tomondan buni mana siz kadr to'sib qo'ymaysiz. Voy singjonim, mana choy. Iltimos, baraka toping. Uyda kelinlik vazifangizni qanaqa bajarishingizni bilmaganligimni bilmayapti. Bu yerdan o'tsiz. Hazillashdim. Voy onanib ketdik. Boringizga shukr, boringizga shukr. Mana shu fartum taqsam bor-ku, qassoblarga o'xshab qolmayman. Siz qassobga o'xshamaysiz. Fartu bilan fart qassobi, fartuga nima farqi bor? Anvar, bitta narsani to'g'ri tushun. Bekorga fartu to'g'risida gapirmadi hozir bu. Nimaga? Maqsad mana shuni yechib shu fartuq bo'lsa ham taqib olay deyapti. Yo'q, yo'q, kadr ortida yechib olishganingiz shunda mana nigohim burgut nigohda shunda qaraganim o'zida. Bir o'qray deyman. Shartta kiyib. Shunda qaraganim o'zida shart kiyib olishadi. Qanaqa kiyib qo'ygan bilmay qoldim, lekin men tez kiyinaman. Xo'p, kiyim tarixiga boradigan bo'lsak, ayting, men ana jonli manekin bo'lib turaman, jonli manekin. Voy, modelam bo'lib beradi bu ukamizga.
Murat, şunda iki ağız şu kim doğrusu, şunda bir ağız, iki ağız düşündürüp koyayım. Biz hani eşitkenimiz boyunca baştaki çögürme hem kışke hem yazge maslan gene gende bu. Bitti terli o gene ki muz diye bop durarken yazda. Kışta hiç sıkkana bop durarken. Hake 16'yı koyup koyun iltimas. Kendi sene rızı. Hazır 16'da, 16'da hazır. Bu başıyız şomallamaydı diye. Ha. Napasam olmasa gireyim adım ki. Yok hazır ben. Yok. Yazgı ve kışkı diyapsız. Yazgı ve kışkı. Yazgısı da bana bu appak, kongurak, yüngleri kemrak, kışta uzurrak buladım. İki kılı buladı bunu. İki kılı. Cünü özgün rağı buladı, cünü kelta. Ha, keltası yazgı. Şerazı çökürmek. Keltası yazgı. Şerazı. Şerazı. Bunun için kışkı. Ha, bu kışkı. Uzun bu. Tebrikleyim ben. Panoramalarınızdan sizi operatörümüz rahmet. Juda yarashganlik aka. Yarashdi lekin aka. Chin so'zim. Xalq dushmaniga qaragan. Yo, yarashib turibdi. Mehr bilan qarasangiz, tomoshabinlar sizni ko'rib turibdi. Ha, tushundim. Xayrli tong aka. Men rahmat. Teatralni diplomim bor, nima qilaman? Sal rolga kirishim kerak. Sog' bo'ling. Iltimos, mana shunda ushayvermang, mana shunga chip chip yopishyapti lekin. Rahmat. Endi foydasi. Yelkalaringizni qoq qo'y, qoq qo'y. Kimlarchi? Yo, kimlarchi bosman deydi-ku, o'tiring. Ha. Endi agar kelishadigan rahmat. Hozir Telegram kanalimizga juda ko'p salomlar kelyapti. Aynan mehmonlarimizga ham Navoiy viloyati Qiziltepa tumanidagi Isroilovlar oilasiga alangalik salom, Mehribon opani muxlislarimiz deyishdi. Baxtiyor akaga juda ko'p salomlar aytishyapti. Qo'shiqlariga mazza qildik. Hozirgi kunda qayerda nima ijodlar qilyaptilar? Shu yangiliklar haqida ham gapirib bersalar deb so'rashyapti. Shu yerda men o'tiribman-ku. Yo. Ana endi Yulduzxon. Ha, baxtiyor. Siz talashmasdan kelishib. Bu qizimgacha gapirayotganimda gapim ustiga gapirmagin deb o'tiraman-da hariga. Mana hozir ham chatta bo'lib qo'yadi-da. Shunaqa o'rganadi. Endi boshqatdan gapiraman. Yulduzxon, ana endi Baxtiyor akamlarga savollarni berish navbatingiz keldi. Siz boya juda ham zo'r savollarni beraman deb turganingiz. Bering. Boshladi. Baxtiyor akam ko'p kuzataman. Rollaringiz juda ham yoqadi menga o'ynagan rollari. İcra etken rolları. Maktabda ham ders bergen eken sizi. 20 yıldan aşıqraq. Maktabda emas, maxsus maktabda ders bergen ben. 25 yıl musiqasından ders bergen ben. Kulağı zayıf eşituvchi bolalar maxsus maktab interneti de. Ana Qoraqamishda joylashgan 106 son. Şunaqa kulağı zayıf eşituvchi bolalar maxsus maktab interneti ders berganman. Musiqasidan. Hamma hayron bo'ladi. Qanday qilib ular yaxshi eshitmasa, ham gapirmaydigan va eshitmasa-da siz qanday qilib musiqadan ders berdingiz? Degan savol ko'p bo'ladi. Musiqadan dars oddiy. Oddiy maktablarda qanday ders berilsa, shunday ders beriladi. Faqat ozgina bir yo'nalishi boshqacharoq. Masalan, Baxtiyor aka. Masalan Baxtiyor aka, mehmonimiz gapingiz bo'ladimi? Klarnetdami yoki doiradami hozir bir nimadir qilib ko'rsatsa bo'ladimi o'sha maxsus darsingizda? Yo'q, ko'rsatsa bo'ladi. Uning uchun ana shu bolalarni o'zi ham ishtirok etishga biron bir ko'rsatuvga xudo xolasa nasib qilgan bo'lsa, nima qilsa olib kelaman. Bolajon kanalini. Ha, mayli, shu boshlaymiz. Men shu bolalar bilan, o'sha o'quvchilar bilan konsert dasturlari tayyorlaganman. Yo'q. Ha, mana shunaqa ansambl tashkil qilib, endi albatta akordeon yo'q, doira bor edi. Rubobda o'zim doirani o'sha bir o'quvchimizda, ikkinchisini qo'lida ikkita piyola, mana ovoz chiqadi bundan ham. Hozir ichida choy bo'lganligi uchun ovoz bo'g'i chiqyapti. Agar choy bo'lmasa, jarangdor chiqadi bu. İkkita qoshiq yana bittasini qo'lida, ikkinchisini qo'lida yana biron bir ro'zg'or asboblaridan, ro'zg'or buyumlaridan berib qo'yib, ana shunda qator bir 7-ta 8-ta o'quvchiniga bilan yaxshi bir kuylar chalganmiz. Ana shu kuylar bilan ko'p mana qariyalar uyida konsert dasturlarida qatnashganmiz ana shu guruhimiz bilan. Yana boshqa institutlarda talabalarga televideniyaga ham olib kelib nima qilmoqchi bo'lganman-u
ozgina shu vaqt masalasi to'g'ri kelmay qolgan. Baxtiyor aka nasib qilsa, nasib qilsa, xayrli bu narsaga yordam berasiz. Bolajon telekanali orqali o'qish mavsumi boshlansa, mana albatta deb va'da beryaptilar. Baxtiyor aka, men sizga aloqaga chiqaman. Bo'ldi. Xayrullo, shu sizni maktabingizdagi, maxsus maktabingizdagi yigit qizlarni taklif etib, qaysidir kunimizga Bolajon telekanali orqali biz albatta tayyorgarlik ko'ramiz, xudo xolasi. Tayyorgarlik ko'rsatib, efirga ko'rsatinglar, ularni ham mahorati borligini, ijodga chanqoqligini ko'rsatishimiz kerak bo'ladi, Baxtiyor aka. Bizni bolalar rosa ilmga mushtoq, zo'r bolalar o'qiydi. Hatto gapingizni bo'ldim. Hattoki 4 karra shaxmat bo'yicha jahon chempionlarimiz bor. Xayrullo, jahon chempioni yigitimiz bor. Endi albatta u hozir maktabni bitirib ketdi. 4-chi sinfda o'qiyotganida jahon chempioni bo'lgan shaxmat bo'yicha. Ana shunaqa o'quvchilarimiz bor. Tennisdan masalan chempionlarimiz bor. O'zbekiston chempionlari bor. Rassomlarimiz bor. Juda bir yaxshi rasm chizishadi. Rassomlarimiz bor. Yaxshi talant sohiblari juda ko'p. Unda hamkorlikda Baxtiyor aka, hamkorlikda ish boshlaysizlar. Hamkorlikda ish boshlaysizlar. Endi doirada bilamizki, back boom. Bejiz bo'lmaydi. Birozdan so'ng men Xayrullaga doira chalish sirlarini o'rgataman. Xayrulla haqiqiy Xorazm yo'nalishida doira usuliga raqsga tushib beradi. Bizdan uzoqlashmaysizlar. Bizda hozircha reklama, bundan keyingi soatlarda juda ham qiziq bo'ladi. Javob beramiz, va'da beramiz. Ha, reklama! Qoyi! Raqsida, raqsida Toshkentim zebolari, raqqosalari. Rahmat. Bariga doping sinim. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Uzoqqa ketib qolmaysizlar, yana qo'shiqlarimizga raqsga tushib berasizlar. Xabar aka. Ha. Mana tushib olib ketardim. Nonlari chorita bo'lib qolardilar. Yo'q, o'zi shunday nonlarni chorita qilib o'zi Ozarbayjoncha o'ynash ham bilardim. Hozir Ozarbayjoncha usulda Xorazmcha shevada bo'ldi. Javrab bo'ldi bu yoqda, kavrab. Kavrab? Xorazmcha javrab bo'ladi. Marhamat qilasiz, marhamat qilasiz. Baxtiyor aka shunda yordam berib yuborasiz. Anvar aka, menga qarang. Xayr, zo'r keldimi deyman? Zo'r keldi. Bizni ortimizda o'tirgan yigit sozandalarimiz bor. Bir sinab ko'ramizmi? Endi sinalmagan nimani nimasidan dedik-ku? Nimasidan o'sha bir sinab ko'raylik. Sinab. Savol beramizmi? Yo'q. Qo'shnay bormi? Voy zo'r bola ekan. Qani keling. Mehribonni tayyorlab bering, mehribonni. Yo'q, men mehribonni. O't. Ana. Sozlayaptilar hozir. Ana. Qo'shnay kim chaladi? O'zingmi? Yo'q. Qo'shnay mana. Ha, bu chaladi. Bu mutaxassislarmi? Kim chaladi? Yusuf boy. Familiyangiz? Yusupov. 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 Yusupovich. Yusupov. Yusupov. Ha. Ali, endi Baxtiyor aka. Endi efirimiz jonli bo'lgandan keyin men birozgina qitmirchilik o'rgatman bordi. Shu sozandalarimiz. Bizdan tashqari qitmirsizmi? He. Soyasizdaman. Olma tegish optol ichmagan hech qachon. Shogirdsizman. Bir narsa ko'rsatayimmi? Qarab turing. Hoppa. Oh. Chorshanba kuni. Qaysi kunni boshlovchiga o'xshab qoldi? Chorshanba degan kunimiz qaysi edi? Chorshanba. Layla, hazil. Xo'sh, o'zimizdan o'zaro hazilimiz bor. Sizlar faqat. O'sha kuni ana bir kolni pul tushgan bo'ladi-da kartaga. Uni olib xamir qorib keldik onalar chaqirib. Ha, bu boshqa deb-chi. Yaxshi. Baxtiyor aka. Men bir narsani yaxshi ko'ramanki, shu oddiygina qamishdan tayyorlangan shu asbobimiz bor-da, qo'shnay deydi. Men tomoshabinlarga shunda ko'rsating. Yigitlar, agar imkon bo'lsa, yirik planda shunda ko'rsatinglar. Oddiy qamishdan yasalgan. Menga berib turing, men o'zim ko'rsating. Mana bu Xitoy cho'pi emas, lamon yeydigan cho'pi emas. Bu hazil-ku mana. Ammo lekin shu qamichdan, bambuk qamichi, bambuk deymiz, shuni mahoratli chaladi shu yigit. Chunki Dilmurod mehribon bilan shu qo'shnaychini ham taklif qilganmiz deganlarga, "Voy, ay" dedim, juda ham zo'r ko'rdim. Bu ukamizni
qo'shnay, klarnet, keyin bu surnay ham Xorazm surnayiga, Xorazm surnayiga. Shundan ham bir 1 minit, 1 yarim minut nar borsa 2 minut bahramand bo'linglar. Yigitlar yordam berib yuborasizlarmi? Kelishdik. Qanchalasizmi? Chalmaysiz. Endi mana shu qo'shnayni o'ta mahoratli san'atkor chala oladi-da. Nega? Nega unaqa deyapman? Qaytarma nafas bilan. Surnay. Bu bundachi? Bunda qaytarma nafasi Xorazm surnayi oldi. Xorazm surnayida bor, ha? Undan ham eshitamiz-da, undan ham, ha? Birinchi bir improvizatsiya qilib qo'shnaydan yigitlar yordam berib yuborasizlar. Mana akordionda mahoratli sozlarni akamiz o'tiribdilar. G'ayratjon akamiz. Virtuoz akordionda. Nimani chal berasizlar yigitlar? Kelishib olsin. Boyaga ekan, boyaga bor. Boyaga dedilar. Boyagidan, boyagidan. Rok yo'nalishi o'zbekona musiqa asboblarida milliylashtirib, uyg'unlashtirib. Endi buni menga bering. Xorazmcha milliy ohangdan ham chalib bering. Endi surnaydan ham, surnaydan ham bir ko'raylik. Xuddi shunimi? Yo'q, milliy xorazm. Endi mana qaytarma nafas bilan, ha? Bu qaytarma nafas bo'ladi. Yusubbek. Qaytarma nafas bilan bir xorazmcha bo'lmasa, bo'lmasa bitta topshiriq sizga. Ana. Qaytarma nafas bilan mana qarang. O'ningdan turding, joying yo'q. Boring ana, mayli, sizni qiynamaylik. Sizni qiynamaylik. Qaytarma nafas bilan mana bir sekunda merga qarab turamiz. Eng kami 1 minut kammi, ko'pmi? 1 daqiqa. Surnaylasizlar, qaytarma nafas bilan 7-10 minutda sanlar. Boring ana 15 minut chalsin. Ko'rsatib savob olib qoladi bunaqada. Siz ruxsatmi unda? Boshlari aylanib, davlaringi tushib, ko'tarilib yana. Yo'q, yo'q, yo'q. O'sha qaytarma nafas bilan bitta eshitaylik. Eshitaylik. Shu tez yordan tez kelsin. Ha. Sırı var. Sırı ne demek baktıyor? Sırı, bana nefesi oladı, yakışılıp. Bana bir yürüyü yığı oladı, ha? Şuna kalma, yönelişi. Uşap dur. Biz müzik okutusunu bir karge teklif kumagamız kurduyuz. Müzikadan ders verildi. Nefesini yığı olup, nefesini çukur, nefesini olup, bana şu ağız boşluğu da uşap durup, küy çalıyotken payeti de, mana u nafas olayotgan paytida mana u og'zidagi havoni puflab turadi. Shunaqami? Qoyilman. Yo'nalishi. Endi nima dedi? Ishtaha ovqatlanayotgan paytda ochiladi-ku. Qani bu nima? Mana bunisini bering, uchinchisini oling endi. Anvar aka, siz ham chalasiz. Nechta musiqa? Bu oxirgisimi yo yana bormi? Yo'q, orqada mana akamiz bor, G'ayratxon akamiz menga berasiz. Akordion virtuozi. Yo, men aytmoqchi bo'lgan nay, saksofon. Chala olasizmi ularni ham? Ha, ularni. Barcha puflab chalinuvchi asboblar hammasini chalaveradi. Mana puflab chaladiganini chalasiz. Aytmoqchiman, uzr endi. Telegram botga ham xatlar kelibdi. Hozir sal jahlal chiqqanday bo'ldi telefonga qaraganimda.
Tojikistondan ham bizni ko'rishayotgan ekan. Juda ham chiroyli chalyaptilar deb aytib yuborishdi. Ha, zo'r, zo'r. Katta rahmat. Mana muxlislaringiz. Ana, sizni muxlislaringiz. Klarnetdan ham bir kichik bir kompozitsiya eshitib qolamiz. Klarnet ijrosida akkordeonda ham yordam berib yuborasizlar. Yigitlar. Ha, qo'shilishib, qo'shilishib. O'z egasiga topshirmasam ham omonatlarni marhamat. Yusuf Turich. Ya, qo'ylim to'lgani yo'q, hali qo'ylim to'lgani. Chunki Xorazm kuylari, Xorazm musiqasi, Xorazm qo'shiqlari bilasizmi, insonni ruhini rasa yuqorilarga ko'taradi. Sezyapman buni. Mazza qilyapman. 20 daqiqadan beri sezyapman shuni. Sezyapsizmi? Ich-ichimdan sezyapman. Hozir yana sezasiz. Mehribon singlimizni sahnamizga taklif etsa qaysi qo'shiqni ijro etib berasiz? Bir yana bir biz studiyamizni, restoranimizni yondirib berishingiz kerak bo'ladi. Xorazm folklor yo'nalishida Chipradali. Chipradali qo'shig'ini, Chipradali marhamat qilasiz. Chipradali qo'shig'i bilan mehribon singlimiz sahnaga chiqib oladi. Bolaga nima bo'lsa bo'ladi. Shundagi ahvolingiz nima bo'lsa bo'ladi. Chugurimiga tushganda ko'z ko'radi. Ha, romolcha qani cho'nchingiz bir romol. Dasturdan keyin olib ketish uchun. Bu Dezdemonada qolgan romolcha. Bugun xayrli, bugun siz uchun maxsus qo'shiqlar yangrab o'tadi, ochig'ini aytaman. Bugun sizni kuningiz xayrli. Bugun sizni kuningiz. Biz bugungi mana shu ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlarimizga yana bir bora tashakkur etamiz. Choydan xoblab turamiz. Hamkorlarimiz tavsiya qilgan choy hamkorlar ko'rsatuv oxirida etamiz. Anvar aka, asosiysi, raqosini kutib qolishdan. Raqosini o'ynasa bo'lmaydimi? Bo'ladi. Bo'ladi. Raqosini Dezdemonaniki bu. Dezdemona, Anvarga o'xshatib bering. Endi oldindan mahoratingiz kuchli bo'lgan-ku, Dezdemonani o'ynatib bering. Shu yigitga romolni qaray top kelgan. Yo'q, bu romolcha maxsus romolcha. Dezdemonalar uchun maxsus romolcha bo'ladi. Hali nimasi olinmagan, iplar olinmagan. Ip olinmagan, chunki yangida. Endi men bunda tiqib qo'ymoqchi edim, bu tonni cho'nchagi ichida bo'ladi asosan. Hozir boshqa bir ish bormi? Ayrimizni egilib olishingiz kerak bo'ladi, sizga qulay bo'lsin deb kattaroq romolcha so'radilar. Endi do'ppini kiyganiga, choponi kiyganiga o'xshash kerak. Xayrullo, sizga romolchani olish uchun chegirmalar bordi. Xoling tizzangizda turib oling. Xoling yonboshlab oling. Xoling yotib oling. Siz nima uyimda qilmagan ishlarni men bo'ynimga qo'yasiz? O'zingiz qilmagan ishlarni men bo'ynimga qo'yasiz. Xayrullo, bugun sizning kuningiz. Olsang ol, o'zim olaman buni. Men nimaga buni oldinroq surib qo'ymoqchiman, aytingmi? Ha. Hozir bu shpagat ochish kerak edi. Oyog'im qisqa kelmoqchi. O'zichi sizni mehmonga chaqirishim kerak, ko'nglimga bir narsa keladi o'zi. Nima bo'ladi o'zim men o'zim. Qo'shig'i nomi? Senga yordam qilyapman-ku. Chipradali, dalli, chipradali. Bo'ldi, bo'ldi. Kim oladi yosh? Bo'pti, bo'lsa bo'ldi. Kim oladi yosh? Shugunani yosh. Biz oladi yosh, shugunani yosh. Biz olamiz yosh, shugunani yosh. Olamasan shu gunani yo, olamasan shu gunani yo. Hayla, uyaltirmasin o'zi. Kamerada saydan olib turilishi davom qilaman. Sizga sabr toqat tilayman. Qani ketdi. Kim oladi yo, shu gunani yo. Kim oladi yo, shu gunani yo. Oyoq och. Shu gunani yo. Qotir o'zini.
Qoyil. Bo'lmasam, ani endi mehribon sinimizdan Anvar ekan omadlari bor. Qo'shiq tugab qoldi. Sog' bo'linglar, Agar men hozir shu romolchani olganimda bor, shuni engashgan o'sha holatni qotib qo'yaman ular. Shuni jo'madim. Vohliro chaqirmaysizmi? Katta rahmat. Grijja, osteoxondroz, artrit, bu endi yana qanaqa kasalliklar bo'lsa, tavsiya qilmaymiz, chunki blokirovkaga qolasizlar. Yo'q, bo'lsa, xorazmcha raqslik ko'proq raqsga tushin. Shunda hammasi ketadi, sog' bo'lasiz. Raqsga tushib, ambaligi romolchani egilib olaman deb harakat qilmanib shubha uyg'ondi-da. 47 boramanmi yo'qmi? 47. 90-100 ga borasiz. 90-100 ga boring. Voy, yaxshi, yo'q, yomon bo'lmadi. Qo'shiqlarning aksariyati sho'x bo'ladi. Sokin qo'shiqlar kami. Bor, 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 bor. Bu nozu mavzuga Yulduzxon til tekizmay turing. Qan joy-joyimizga o'tirib olamiz, turib olamiz. Albatta, vaziyatdan foydalanib qoling, mehribon Dilmurodga. Bizni haligi shaxsan mening o'zim ustozim, siz ham ustozimsiz endi. Hamdullaga Sobirjonim, rejissyorimiz ko'pdan ko'p iliq salomlarni yetkazyapti. Undan tashqarichi Baxtiyorga yana bir kichik sirni aytaman. Hozirda bizni sizni ham, bizni ham ulfatlarimiz deyarli bir. TV ulfatlar hozir mazza qilib bizni jonli efirimizni ham ko'rib o'tirishibdi. Fursatdan foydalanib o'sha ulfatlarga ham kursdosh do'stlaringizga ham salomlarni yetkazib qolishingiz mumkin. Chunki jonli efirda menga hozirgina shu qo'ng'iroq qilib qolishdi. Biz efiringizni ko'rib o'tiramiz. Baxtiyor akamga katta salom eting deb Alisher aka Abzalov qo'ng'iroq qildi. Kursdosh salomat bo'lsin. Endi Anvar aka, hozir mana xorazmcha navolarni bahramand bo'ldik navolardan. Endi Toshkentning eski shaharida katta bo'lgan odamlar ham bir qo'shiq tinglaydi. Eshitli odamlar, opam biladi, ishga qo'shiladigan eshitdi. Toshkentcha qo'shiqlar. Yo, eshitamiz. O'xshadimi? Yo, o'xshamasmi? Yo, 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 yo. O'zi o'zini Anvar aka Toshkentcha emas, o'xshadimi? O'zi Toshkentlik emasmi mana? Yo'q. Muxlislardan iltimos ham tushdi, muqaddas ayollar aytib bersinlar deb endi bilmadim bu. Qaysi qo'shiqlar repertuaringizda bormi? Nima qo'shiqlaringiz bor Baxtiyorga repertuaringizda? Repertuarimda rosa ko'p qo'shiqlar. Qimmat qo'shiqlar. Qimmat qo'shiqlar. Yo mayli, nima berganman-ku. Ro'yxatini bergansiz, ro'yxat bo'yicha masalan ovoz rejissyorimizga iltimos qiladi, ro'yxat bo'yicha navbatdagi qo'shiqqa yordam berasiz. Nomi navbatdagi ekan. Navbatdagi qo'shiq, marhamat Baxtiyor aka. Boyibdi qo'shig'ining nomi nima edi? Keyingisi bu. Sevib qoldim. Yo'q, yo'q, yo'q. Keyingisi. Boyagi, boyagi, boyagi. Boyagi, boyagi. Bunisi navbatdagi. Boyagi. Marhamat. Original. Hozir, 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 hozir. Mana shu fursatdan foydalanib, men ham senga o'xshab foydalanib olaman-da. Kursdoshlarimga, o'sha meni qadrdonlarimga, hozir menimcha tomosha qilib o'tirishibdi. Hammalaringni yaxshi ko'raman yigitlar. Hammalar zo'r yigitsizlar, zo'r ijodkorsizlar. Bo'sh kelmanglar. Yig'lamang, yig'lamang. Mazza qilib ulfatlar choyxonada choyxona palov yeyapti, Dilmurod. Ishtahaylar qanday bo'lsin. Xalq oldida Xalq oldida siz aziz mehmonlarimiz bilan suhbatlashib qo'shiqlar tinglayapti. Shu bahona bizni ulfatlarimiz barchasi bizni tomosha qilib, nima deydi, maroq chiqarishyapti-da. Ulfatlarimiz dam olib o'tirishdi, maza qilib. Dam olib o'tirishdi ulfatlarimizni borlariga shukr. Ming bor uzr qilamiz. Biz har juma efirdamiz. Efirda, efirda. Albat Baxtiyor akam. Boringlarga shukr yigitlar, sog' bo'linglar hammalar. Yor ko'zlarim xumor xumor oy yuzida xonlari bor xonlariga bo'lib xumor sevib qoldim sevib qoldim boqib qora ko'zingizga termilib oy yuzingizga uchib shirin so'zingizga sevib qoldim sevib qoldim jonim meni sevgim meni yorim meni hey baxtim meni jonim meni sevgim meni yorim meni hey baxtim meni
yürümen bile kalın sızını sevip kaldım, sevip kaldım canım benim, sevgim benim, yarım benim, hey baktın benim canım benim, sevgim benim, yarım benim, hey baktın benim. Şirin hayal suru sevip kaldım, sevip kaldım. Sızını körsün kovunar közüm, tıl uçudan kalıp sözüm, gülüm sızını yalnız özüm, sevip kaldım, sevip kaldım. Canım benim, sevgim benim, yarım benim, hey baktım benim. Canım benim, sevgim benim, yarım benim, hey baktım benim. Canım benim, sevgim benim, yarım benim, hey baktım benim. Canım benim, sevgim benim, yarım benim, bahtım benim. Senaryo bo'yicha o'tirib olishim. Juda maza qildik. Ha bu chiroyli taron. U zo'r ashulada bu. Zo'r ashulada. Nega bizni maqtashmayapsiz? Endi aziz tomoshabinlarimizni Anvar aka o'z hali aytdingiz mana qitmir qitmir harakatlari bor dedingiz. Anvar akaning qitmir muxlislari ham bor. Telegram kanalimizga savol yo'llashibdi. Qitmir savol. Qitmir savol o'qib beringmi? Anvar aka xafa bo'lmaysizmi? Anvar aka Salimov savolim, soch turmagingiz o'zgartiribsiz, sababi ma'nosi qanday deyshibdi. Orqa taraf to'kilgan, shuning uchun. Voy, zo'r javob bo'ldi lekin. Endi yoshlikda o'zi soch turmagim shunaqa edi. 8-chi, 9-chi, 10-chi sinflarda keyin oliygohga kirganimizda shunaqa alpachino bo'lib yurish xohlayardi. Endi mamnun. O'sha paytda endi siz orzu qilardingiz, u paytda siz mancha yo'q, maktabga endi qadam qo'ygan edingiz. Nechinchi yilda? 90-chi yilda, 89-90. Maktabga endi chiqmoqchi bo'ldim. Endi chiqmoqchi atayapman. Anaqa yerga paytdim. O'sha vaqt o'zi soch turmay, keyin sabzi mo'ylovli bo'lardi, ne mo'ylovli bo'lardi endi. Zo'r tipashsan. Rahmat. Mana sochlaring yana 4 yillik o'stirgan orqasini. Kim ko'rsatasiz keyin? Ya, o'zingga o'xshaysan. Baxtiyor aka, serialga chaqirdim. O'xshatdim deydimi? O'xshatdim. Baxtiyorga har doim aytaman Anvar akaga, sochingiz Mirzakani beryapti deb. Mirzakani eslatyapman. Ha, to'g'ri, to'g'ri endi. Qaysi ustozlarga qarab turib havas qilamiz. Tuyg'un akamni yaxshi bilasiz, Sadullayevni. Ha. Ha? Tuyg'un akam Sadullayevlar ham, Sadullayev tog'amiz bo'lganlar, sochlari mana shunaqa edi. Hayrat Gubedullayev, Haylaka Sadiyev, qo'ng'iroq. Agar men hozir taramasam, jingalaklashib ketadi. Eng asosiysi Baxtiyoriga soch qora rangi bo'yamayman, tabiiy. Eng asosiysi bo'yalmaydi. Sochim menikidek emas. Sizga ham yarashib turibdi. Yarashadi-da, men yarashadi Baxtiyoriga. Yarashadi, yarashganga yarashadi. Yarashadi. Endi bu yerda hozir biz yoshlar oqshomi Telegram kanalimizga juda ham ko'plab savollar kelgan. Hozir men bir 100 tasini ko'rdim. Barcha mana shu Telegram kanalimizga a'zo bo'lib savollar yo'llayotgan do'stlarimizga, jigarlarimizga kattadan-katta rahmat deb qolaman. Salomat. Baraka topinglar. Yaxshi ham muxlislarimiz bor, yaxshi ham muxlislarimiz bor, yaxshi ham xonanda sozandalarimiz bor. Aloqada
Telegram kanali de. Dilmurat. Endi qo'shuv ketiga qo'shuv ulamasak bo'lmaydi. Hozir savol javoblar bersa yana nima deydi? Masa qilib savollar bergim kelyapti sizga ham. Lekin sizning qo'shiqlaringiz men eshitganimda ochig'ini aytaman, u tanadancha chumol yugurib ketgan deb Baxtiyor aka. Rahmat. Lekin konsertiga chaqirmagan bu bola. Endi nega chaqirmadingiz? Qachon konsert? Konsert qachon? Bu yil harakat qilib ko'ramiz. Yo'q, katta xalqlar do'stligi saroyida konsert bergan bu yigit. Yakkaxon konsert berdi. Yakkaxon konsert, to'g'rimi? Ha, 2022 yilning boshi, yanvarida, 20 yanvarda berganmiz. Eng konsert berdingiz, ha? Eng qiziqqi, eng qizig'i zal to'ladi. Ha, to'la bo'ladi-da, endi bunaqa san'at. Endi Xorazm qo'shiqlarini ham menimcha hamma yaxshi ko'radi. Butun O'zbekiston yaxshi ko'radi. Albatta. Nasib etsa bu galgisiga endi albatta konsertingizga chipta sotib olamiz. Siz chipta taklifnoma berib yurmang. Biz chipta sotib olib boramiz. Chunki konsert qo'yish oson emas, baxt. Ha, to'g'ri, oilaviy budjetga ham ta'sir qiladi. Menga taklifnoma, bular chipdan sotib olamiz. Buni sotib olsin. Dilmurod, yana bir bor sahnamizga taklif etamiz. Raqsida esa Toshkentdan zebolari. Zebolari, marhamat qilamiz. Ajoyib tarona bilan. Toshkent zebolari va Toshkentdan Toshkent zebolari. Yuqadit, пожалуйста. Sergey Sinim siz ham kelasiz yonimizga. Bugungi mana shu ajoyib raqslar dastasini bizni e'tiborimizga qolaversa, tomoshabinlarimizning e'tiboriga havola etgan singillarimizga kattadan katta rahmat deymiz. Ikki og'iz mana shu yonimga kelib olasizlar qizlar. Anvar aka, nima uchun hozir ruscha gapirdingiz? Ha? Ruscha gapirdingiz. Men bor edim. O'zbek tili boy til. Hop. Ismi sharifingiz? Komola Muhammadjonova. Sizning ismingiz? Как вас зовут? Sabina Bilalova. Ana Sabina xon bilan mana bu singlimiz Xorazmcha raqslarni juda ham ajoyib ko'rsatib keltirib ijro etib berdi. Sizga katta rahmat deymiz. Toshkentim zebolari raqs dastasi bugungi mana shu dasturimizga o'z hissalarini qo'shishdi Baxtiyor aka. Baraka topsin. Dilmurod ukam, ochig'ini aytaman, Xorazm qo'shiqlari bo'lgandan keyin Mehribonga ham iltimos qilganimda Xorazm qo'shiqlari bo'lgandan keyin raqsi ham bo'ladimi desam, albatta dedi. Mana shu singillarimizdan taklif etdilar. Men boshim osmonga yetdi Baxtiyor aka. Ochig'ini aytaman, Xorazm qo'shiqlari qayerda ijro etilsa, albatta raqsi bo'lish kerak deb o'ylayman. Nafaqat Xorazm qo'shiqlari, men hozir bir narsa qo'shib ketaman, ruxsatingizlar bilan. Mana shu qo'shiq yangraganda xoh u katta sahnada bo'lsin. Xoh mana shunday ko'rsatuvlarda bo'lsin, raqqosalar bilan go'zal bo'ladi-da. Davra. Rahmat. Men hozir mana shu qizlarimizga katta rahmat, bir narsa ustozlariga rahmat. Ustozinglar kim? Karima Uzoqova. Salomat bo'lsinlar Karima opa. Karima opa, sog'. Karima opa salomat bo'ling. Men yaqindan taniyman Karima opani. Salomat bo'lsinlar, umrlari uzoq bo'lsin. Shunday bir chiroyli raqslarni mana qo'yib beribdilar. Endi bitta savol sizlarga. Xorazm yo'nalishidagi qo'shiqlarga o'ynash osonmi yo vodiy yo'nalishidagi qo'shiqlarga o'ynash osonmi? Har bir raqsi o'zini qiyinchiligi bor. Qiyinchiligi bor. To'g'ri. Texnikasi bor-a? O'zingiz qaysi birida mazza qilib raqsga tushasiz? Bizga unisi ham, xorazmcha ham, farg'onacha ham bizga hammasi yoqadi. Da. Da. Endi yana bitta narsa, bularga yana bitta alohida rahmat. Mana qarang. Hozir boshlardagi mana kiyimlarida shuncha taqinchoqlar, mana taqinchoqlar, bezaklar. Bezaklar, bularni ham hozir tarozga tortsa qanchadir vazinda bu ham? 1.5-2 kg. 1.5-2 kg deylik, shuni taqib yurib o'ynash ham oson emas. Eng asosiysi bugungi mana shu dasturimizni ko'rkiga ko'rk qo'yishgan mana shu singillarimizga va mana bu raqs yigitimizga, raqqos yigitimizga katta rahmat. Bekorga gapirmadim. Mana shu qiynalmasin, mana qizlar qiynalyapti-ku. Men nima? Yo'q, oxirida bonusi borligini bilganim uchun ham maqtashinglar demoqchiman. Qizlar, sizlar baho berasizlar. Mana shu yigit bugungi mana qo'shiqlar bo'ldi. Raqsga tushganlarida to'g'ri texnika bilan harakat qildilarmi yo birozgina xato bo'ldimi? Ochiqini to'g'risini. Xato yo'q. Chiroyli. Sizga kelib raqsga tushish to'g'rimi? Sizga kelib chiqishingiz bildingizmi qayerdan? Asl Xorazmlik. Ya. Otajon. Otajon. Xo'p bo'ling. Bekjonov. Ha.
Bugün sizin kuniz. Bugün sizin kızla sizlere katta rahmet. Teşrifiyle uçan rahmet. Aman bolayla. Sağ bolayla. Alkış karsıyla bilen kuzat koyamız singillerimizi. Sağ bolayla. Rahmet. Kuzat koysam aynı mı? Bariyle şükür. Aman bolayla. Kuzat koysam aynı mı? Sinem kefli giden çıkıyor. Hey, yaşayın, yaşayın. Hayrullah. Hayrullah. Sağ bolayla. Rahmet olan postalar gel. Karsay. Hoş, azla, azla. Dilmurodjon. Anvar aka, shu mehribon mehribon singlimiz ham Yakkaxon konsertlarini berish arafasida ekanlar. Shuni haqida shu haqida bergan ham, berganlar. Ha, berganlar Turkiston san'at saroyida konsert Yakkaxon 2017-yil berganman. 17-yil berganman. Yana navbatda. Hozir yana rejalayotgan ekan. Xudo xohlasa yaqin kunlarda. Inshaalloh mana Dilmurod ukamiz bilan hali ko'p marotaba uchrashaman. Juda ham yaxshi ko'raman ukamni. Kamtar yigit. Xalqimiz ham mana hozir ko'rib turibdi. Muxlislar ham ko'rib turibdi, Dilmurodni ham, Mehribonni ham. Nima deydi? Juda ham katta rejalarda turibmiz. Xudo xohlasa, muxlislarimizga kutilmaganda bitta chiroyli qilib yana xalqlar durustligidan konsertga bir qadam joy oldik-da uje. Xudo xohlasa. Baxtiyor aka, Dilmurodjon, Mehribon. Bizi ko'rsatuvimiz markaziga. Endi biz o'ynaymizmi? Yo'q. Shirin joyga keldi, shirin joyga. Eng shirin joyga keldi, Saidaxon kelasizlar. Yordam berib yuborasiz Saidaxon siz ham. Eng shirin joyga keldi. Dilmurodjon, mana shu mikrofonni ushlab turasiz. Eng shirin joyi qayerda? Eng shirin joyi ko'rsatuvimiz yakunida biz har galgidek aziz mehmonlarimizni sovg'alarimiz bilan, hamkorlarimizni sovg'alari bilan siylab qolamiz. Qo'yib qo'yasizlar. Men o'zim sekin-sekin aytaveraman, yordam berib yuborasizlar. Eng asosiysi bugungi hamkorlarimizdan biri Decavella savdo belgisi, Woodline savdo belgisi studiyamizni bezashda bizga kattadan katta yordam berishadi. Ularga tashakkur e'lon qilamiz. Undan tashqari Xayrulloh menga beraverasiz, siz qidirayotgan narsa yo'q bugun. Shunaqa bo'lib qoldi. Nur savdo belgisidan mana shu ajoyib zamzam suvlari qo'shilgan ichimlik suvlarini taqdim etamiz. Nur savdo belgisiga ham katta rahmat. Bu yerda Ahmad choylari to'plami yig'ilgan mana bu xaltachani qabul qilasizlar. Ahmad tiyga ham katta rahmat. Hamkorimiz eslatib qo'yamiz. Undan tashqari Maru savdo belgisi o'z konteynerlarini, ajoyib konteynerlarini bizning ko'rsatuvimizga havola etib, aziz mehmonlarimizni siylashayapti. Undan tashqari eng zo'ri bor bu yerda Baxtiyor aka sharshara halol kalbasalari, sharshara savdo belgisi bugungi ko'rsatuvimiz hamkori aziz mehmonlarimizni shu go'sht mahsulotlari bilan ham siylaymiz. Tashrifinglar uchun katta rahmat. Hamkorlarimizni borlariga ham rahmat. Baraka topsin deymiz. Eng asosiysi sizlarni ko'nglilarni ko'tarish maqsadida mana shu hamkorlarimiz o'z sovg'alarini sizlar bilan ulashishyapti. Bemalol ertalabki choyga, nonushtaga choylarni damlab, mana bu go'sht mahsulotlarini bemalol iste'mol qilib, ortib qolganini konteynerga solib, chang'ab qolsangiz, Nur savdo belgisidagi mana shu suvlarni ham choyga qilib damlab bemalol ichishingiz mumkin. Baraka topsin. Mana shu hamkorlarni har birlariga alohida rahmat, salomat bo'lishsin. Rahmat. Yaxshi oldilariga qo'ygan rejalariga yetishlikda tilakdoshmiz. Sog' bo'ling. Sog' bo'lishsin. Sog' bo'ling. Bugunga mehmonlarimizga ham tashakkur. Ijodlariga omad yor bo'lishini tilab qolamiz. Bugungi kuy va qo'shiqlardan maza qildik. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Raqs ketishga ukamizga ham katta rahmat deb qolamiz. Baraka topsin. Xayrulloh sizga katta rahmat deb qolamiz. Ko'rsatuvimiz so'ngida mehribon singlimizdan yana bir qo'shiq tinglasak-ku bugungi dasturimizga yakun yasasak. Xab bo'lmaysizlarmi? Yo'q. Murodjon, xab bo'lmaysizlarmi? Bo'lmasam sovg'alarni qizlarga berib turasiz. Chiqishda qaytarib beramiz. Maydonni tark etmaymiz. Bugungi dasturimizda ishtirok etgan barchalarga katta rahmat.